ham tashlab yuraman. Rahmat, rahmat. Dunyoda eng Qani ilohi omin. qadrli Bolalaringdan qaytsin, bolalarim. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim, ko'zlarimni yoqayin, yoningizga 10 ta yugurayin, bolarim bo'ldi, qo'shni, chaqayin. 10 ta. Keling, bir bor bag'rimga bosayin. Rahmat, bolalarim, rahmat. Dada, Bolalaringdan sizni qaytsin, yaxshi bolam. ko'raman. Rahmat. E, qo'shni, gap yo'q, e, farzandlarga zo'r tarbiya bergansizlar. Har bayramga sizga sovg'a berishadi, qoyili. Yomon havas qilaman sizga, qo'shni. Bularni yoshligida otangga nima sovg'a qilsang, bolangdan qaytadi, bolam, deganim uchun har bayramga sovg'a berishadi. Bolalaringdan qaytsin, bolalarim. Dadam, so'zlarida sehri bor dadam, kamtargina xokisor odam. Bayramingiz bilan, mashina oldim. Tabriklayman. Jon dadam ham mehribon. Ovora bo'libsan-da, haliga chog'imga nima qilaman buni? Uni ustiga qimmat bo'lsa kerak a. Yo'q, e, Qarshi Havalda 25% boshlang'ich to'lov qilib xarid qildim. Oylik to'lovlari undan ham arzon. Mazza qilib universitet bo'ldi. Bolalarimdan qaytsin, bitta duo qiling. Qani ilohi omin. Dada! Qani? Va, va. Bitta duo qiling, balamdan qaytsin.